Ilm yo'li mashaqqatli, ammo sharafli yo'l. Beshikdan to qabrgacha ilm izladi, bejizga yetishmaydi albatta. O'zbekistonda xizmat ko'rsatgan yoshlar murabbiyisi, O'zbekiston yozuvchilar uyushmasi a'zosi, filologiya fanlari doktori professor Xotam Umurov tavalludining 80 yilligiga bag'ishlab o'tkazilgan Respublika ilmiy-amaliy anjumani ishtirokchilari ham ustozning amalga oshirgan ishlariga yuksak baho berishdi. Samarqand davlat universitetida adabiyot nazariyasining dolzarb muammolari mavzusidagi mazkur konferensiyada viloyat hokimligi, O'zbekiston yozuvchilar uyushmasi a'zolari, professor o'qituvchilar, yori birodarlari va oila a'zolari ishtirok etdi. Anjumanda Xotam Umurov qalamiga mansub adabiy badiiy asarlari, risolalari, darslik, monografiya va maqolalari haqida ishtirokchilar to'xtalib, unga faxriy yorliq va istalik sovg'alari topshirildi. Taniqli olimning ilmiy rahbarligida 5 fan doktori, 15 fan nomzodi va filologiya bo'yicha falsafa doktorlari, 30 ga yaqin magistrlar dissertatsiyalar yoqlagan. Ustoz olim 60-yinchi yillarda adabiyotshunosligimizga kirib kelgan bo'lib, o'zbek adabiyotida adabiy tanqid nuqtai nazaridan badiiy asarlarni matn strukturasidan kelib chiqib tahliliy yondashish an'anasini yuksak darajaga ko'targan edi. Ana shunday bir sharoitda 70-yinchi yillarning so'nggi choragiga kelib esa o'zbek romanlarida umuman badiiy adabiyotda psixologizm muammosining qo'yilishi, o'rganishi, uning nazariy etaplarini tahliliy jihatdan yoritib bergan qator tadqiqotlarni yuzaga chiqardi. Va xuddi mana shu tadqiqotlar zamirida ustozni badiiy psixologizm o'zbek romanchiligi nomli yirik tadqiqoti maydonga keldiki, bu tadqiqot bugungi kunda ham badiiy asarlarni psixolog nuqtai nazaridan tahlil etish an'anasini nazariy manbasiga asos bo'ladigan bir tadqiqot sifatida e'tirof etilyapti. Xotam Umurov Samarqand davlat universiteti huzuridagi ilmiy darajalar beruvchi 2 ilmiy kengash a'zosi. Shu kengashlar qoshidagi o'zbek adabiyoti ixtisosligidan imtihon komissiyasining raisi. Samarqand davlat universiteti qoshidagi Shalola ijodiy to'garagining rahbari hamdir. Ilmiy amaliy anjuman ishtirokchilari bevosita va Zoom platformasi orqali ma'ruzalar qilishdi. Shuningdek, tadbirda adabiyotshunos qalamiga mansub adabiyotshunoslik nazariyasi va adabiy ijod asoslari darsliklarining taqdimoti ham bo'lib o'tdi. Albatta, olimning ijodiy tajribasi bugungi yosh avlod vakillari uchun ahamiyatli va qadrlidir.